Barchaga assalomu alaykum do'stlar. Ulug'bek Hoshimov kanaliga xush kelibsiz. YouTube'da yangi kanal ochganligimiz uchun obuna bo'lib qolishni unutmang. Hamyurtimiz Sanjar Zokirov One FC turnirida navbatdagi super g'alabasini qo'lga kiritdi. Shu kungacha Sanjarning 10-0 rekord bilan kelayotganligidan barchangizning xabaringiz bo'lsa kerak. Va ushbu g'alabadan so'ng Sanjar Zokirov navbatdagi 11-0 rekordga erishishga muvaffaq bo'ldi. Shu paytgacha Sanjar Zokirov Oktagon ligasida ham bir qancha qiziqarli janglar o'tkazdi va kuchli bo'lgan raqiblarni ayovsiz kaltaklagan holatda g'alabaga erishgandan xabaringiz bo'lsa kerak. Sanjar Zokirov yana bir nechta shunday nokautlardan so'ng UFC'ga o'tib qolsa ham hech de ajablanmaymiz. Bizning kanalni kuzatishda davom eting. Sanjarga esa keyingi janglarda ham omad va zafarlar tilab qolamiz.